Endi bo'lsa ikkinchi darajali tenglama qatnashga eng sodda tenglamalar sistemasini ko'rib chiqamiz. Bizda tenglamalar sistemasini qanaqa ishlashi ko'rib chiqqandik oldingi darslarimizda. Bu safar endi yagona farqi bizda kvadrat qatnashgan tenglamalar bo'ladi. Masalan, oldin faqat x birinchi darajasi, keyin x, y la qatnashgan bo'lsa, endi bu safar x kvadrat qatnashgan bo'lishi mumkin yoki y kvadrat qatnashgan tenglamalar sistemasi bo'lishi mumkin. Mana bular hozir ko'rib chiqamiz. Birinchi masalamiz bizga to'g'ri to'rtburchak berilgan ekan. To'g'ri to'rtburchakning diagonali, demak, kvadrat ildizasida 17 ga teng. Uning yuzi bo'lsa 4 santimetr kvadratga teng. To'g'ri to'rtburchakning bo'yi va enini topishimiz kerak. A ni topishimiz kerak va B ni topishimiz kerak. To'g'ri to'rtburchakning yuzi qaysi formula orqali topiladi? Bu enini agar biz balaligiga, ya'ni bo'yiga ko'paytirsak, biz 100 ni topgan bo'lamiz, to'g'rimi? A ni B ga ko'paytiradigan bo'lsak, bizda 100 kelib chiqadi va 100 4 ga teng ekan. Ana endi biz hozir A va B lani topishimiz kerak. Lekin bizga mana hozir ikkita noma'lum berilgan, to'g'rimi? A noma'lum va B noma'lum. Lekin hozir agar faqat mana shu informatsiya berilganda biz topa olmasdik, to'g'rimi? Chunki bizda ikkita noma'lum va bitta tenglama. Bizning baxtimizga hozir ikkinchi tenglama ham berilgan. Ikkinchi tenglamalar sistemasi berilgan. Bu mana bu diagonalni uzunligi berilgan, to'g'rimi? Bunda agar yaxshilab qaraydigan bo'lsak, bizda mana shu diagonal to'g'ri burchakli uchburchakni tashkil qiladi, to'g'rimi? To'g'ri burchakli uchburchakni tashkil qiladi. A va B uni katsetlari hisoblanadi, to'g'rimi? Mana bu birinchi katset hisoblanadi. Katset va B tarafi bo'lsa ikkinchi katset hisoblanadi va mana bu diagonal to'g'ri to'rtburchakning diagonali bu mana biz tanlab olgan, ya'ni to'g'ri to'rtburchakning yarimga bo'lgan, 2 ga bo'lgan to'g'ri burchakli uchburchakning diagonali hisoblanadi, to'g'rimi? Diagonali hisoblanadi. Demak, hozir Pifagor teoremasidan foydalanib biz mana shu diagonal formulasini topsak bo'ladi, to'g'rimi? Bu nima degani? Diagonalni kvadrati bu ikkita katsetlar kvadratining yig'indisiga teng, to'g'rimi? A kvadratga B kvadratni qo'shadigan bo'lsak, bizda diagonalni, ya'ni gipotenuzani kvadrati kelib chiqadi. Mana gipotenuzani biz ko'rib turibmiz. Ildizasi 17 ga teng. Kvadratik bo'lgani uchun, demak, kvadrat bilan kvadrat ildizi qisqarib ketadi. Shunda bizda A kvadrat plus B kvadrat teng 17 qoladi. Bu yerda bo'lsa, ikkinchi tenglamamizdan bo'lsa, A ko'paytirilgan B teng 4 degan tenglama hosil bo'ladi. Ko'rib turganimizdek, bizda tenglamalar sistemasi hosil bo'ldi. Ikkita noma'lum bor va noma'lumlarimizdan bittasi kvadrat ko'rinishida berilgan. O'shaning uchun bular ikkinchi darajali tenglamalar sistemasi deb ataladi. Endi biz nima qana qilib yechishimiz mumkin? O'rniga qo'yish usulida foydalanishimiz mumkin. A ni B orqali ifodalaymiz yoki B ni A orqali ifodalasak bo'ladi. Kelinglar, A ni B orqali ifodalaymiz. A o'shanda 4 taqsim B bo'ladi. To'g'rimi? Mana ikkinchi tenglamada agar qarab hisoblaydigan bo'lsak, A teng 4 taqsim B bo'ladi. Ana endi bir mana shu A ni endi birinchi tenglamamizga borib qo'yamiz. Shunda bizga nima hosil bo'ladi? Demak, A ni o'rniga biz 4 taqsim B ni qo'yamiz. 4 taqsim B ni qo'ydik plus B kvadrat teng 17 hosil bo'ldi. Ana endi hozir kvadratlarni ochib boramiz. Shunda bizda 4 kvadrat taqsim B kvadrat plus b kvadrat teng 17 degan tenglama hosil bo'ladi. Ko'rasizlar, mana bitta tenglama, bitta noma'lum. Endi ikkala tarafni b kvadratga ko'paytirib yuboramiz. Mahrajidagi b kvadratni yo'qotish uchun ikkala tarafni b kvadratga ko'paytiradigan bo'lsak, bizga nima hosil bo'ladi shunda? Shunda bizda qaranglar hozir. Demak, b kvadratni ko'paytirib chiqamiz har bitta hadiga. B kvadrat ko'paytirilgan 4 kvadratni 16 deb yozamiz. 16 taqsim b kvadrat qo'shilgan endi b kvadratni yana bitta b kvadratga ko'paytiramiz. B kvadrat teng o'ng tarafda bo'lsa 17 b kvadrat qoladi, to'g'rimi? B kvadratlar bilan b kvadratlar qisqarib ketadi. Shunda bizda nima hosil bo'ladi? Qaranglar. 16 qo'shilgan b ni 4-chi darajasi teng 17 b kvadrat hosil bo'ladi. Ana endi ozgina hozir hammasini chap tarafga o'tkazib, o'rnini almashtirib yozadigan bo'lsak, bizda b 4-chi daraja 17 ni kvadrat 17 b kvadrat minus 17 b kvadrat bo'lib o'tadi. Plus 16 teng 0 hosil bo'ldi. Ko'rasizlarmi, bizda endi hozir b kvadrat tenglama hosil bo'ldi. Endi biz nima qilishimiz kerak? B kvadratda biz boshqa o'zgaruvchi bilan atashimiz kerak, ya'ni t deb chaqirishimiz mumkin. Mana b kvadratni t deb oladigan bo'lsak, shunda bizda qanaqa tenglama kvadrat tenglama hosil bo'ladi? Shunda bizda t kvadrat minus 17 t plus 16 degan kvadrat tenglama hosil bo'ldi. Ko'rdinglarmi, endi hozir v teoremasidan foydalanib t1 t2 lani topsak bo'ladi. Demak, t1 t2 qo'shadigan bo'lsak, yig'indimizdan nechi chiqishi kerak? 17 chiqishi kerak. T1 t2 ko'paytiradigan bo'lsak, ko'paytmasi 16 ga teng bo'lishi kerak.
qaysi ikkita sonlarni ko'paytirsa 16 chiqadi va qo'shsa 17 chiqadi. Bu 16 bilan 17, to'g'rimi? Demak, T1imiz 16 ga teng, T2imiz bo'lsa 1 ga teng, to'g'rimi? 16 ni 1 ga ko'paytirsa 16, 1 16 ga qo'shadigan bo'lsa 17 hosil bo'ldi. Ana endi mana shu T'larni borib, mana bu oldingi tenglamamizga qo'yamiz. Shunda bizga nima hosil bo'ladi? Shunda bizda birinchi bo'lib B kvadrat teng T1 deymiz. Keyingisi bo'lsa, keyingi tenglamamiz bo'lsa B kvadrat teng 1 deymiz. Demak, B imiz nechiga teng bo'ladi? Shunda T ga 16 beradigan bo'lsak, T ga 16 beradigan bo'lsak, birinchi bo'lib ikkita tarafdan kvadrat ildiz oladigan bo'lsak, B ni kvadrat ildizi bilan kvadrat qisqarib ketadi. Shunda bizda plus minus 4 qoladi, to'g'rimi? Lekin biz minusni ola olmaymiz. Nimaga? Chunki taraf manfiy son bo'lishi mumkin emas. O'shaning uchun faqat musbat 4 ni qoldiramiz. Demak, birinchi tenglamamizdan bizda B teng 4 degan qiymat hosil bo'ldi. Endi ikkinchi tenglamamizdan kvadrat tenglamalarini olamiz yana. Hozir ikkinchi tenglamamizda kvadrat ildiz olganimizdan keyin kvadrat bilan kvadrat ildiz qisqarib ketdi. B teng plus minus 1 hosil bo'ladi, lekin biz minus olmaymiz. Nimaga? Chunki taraf manfiy son bo'lishi mumkin emas. Demak, ikkinchi tenglamamizdan B teng 1 degan qiymat hosil bo'ldi. Ana bizda ikkita turli xil tomonlarning uzunligi hosil bo'ldi, to'g'rimi? Yoki 4 bo'lishi mumkin yoki 1 bo'lishi mumkin. Ana endi A ni qiymatini topamiz. A 1imiz o'shanda nechiga teng bo'ladi? 4 taqsim B 1 bo'ladi, to'g'rimi? B 1imiz nechiga teng? 4 ga teng. 4 4 ga bo'ladigan bo'lsa 1 hosil bo'ladi. Endi A 2 ni topamiz. A 2imiz 4 taqsim B 2 ga teng. 4 taqsim B 2 B 2imiz 1 ga teng, o'shaning uchun 4 bo'ladi. Demak, bizning tomonlarimiz 4 va 1 dan iborat. Agar A 4 ga teng bo'ladigan bo'lsa, unda B 1 ga teng bo'ladi. Agarda A 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, u holda B imiz 4 ga teng bo'ladi. Ko'rib turganimizdek, mana mana shu ko'rinishdagi to'g'ri to'rtburchakning yuzi o'shanda 4 ga teng bo'ladi va to'g'ri to'rtburchak hosil qilgan diagonal hosil qilgan to'g'ri burchakli uchburchakning gipotenuzasi kvadrat ildizasi 17 ga teng bo'ladi. Tushunarliga? Mana shunaqa qilib biz sistema qilib ishlaymiz. Mana keyingi tenglamalar sistemasiga e'tiborimizni qaratamiz. Mana hozir o'rniga almashtirish usulidan foydalansak bo'ladi. Agar xohlasak, x teng 7 ayro y deb yozsak bo'ladi ikkinchi tenglamadan va x o'rniga mana bunda x kvadratdagi x o'rniga 7 minus y kvadrat deb ishlasak bo'ladi. Lekin yaxshilab e'tibor bersak, biz birinchisini hozir a kvadrat minus b kvadrat deb yoyib yuborsak bo'ladi. Ko'paytuvchilarga ajratsak bo'ladi. Shunda bizda x minus y ko'paytirilgan x plus y teng 21 hosil bo'ladi. Ikkinchi tenglamamizni o'zini yozib turamiz. X plus y teng 7 deb yozib turamiz. Ko'rib turganimizdek, bizda qaraylik, ikkita x plus y bor, to'g'rimi? X plus y bor mana. X plus y teng 7 ga teng. Demak, mana birinchi tenglamamizda x plus y ko'rniki 7 ni yozsak bo'ladi. Shunda nima hosil bo'ladi bizda? Shunda bizda x minus y ko'paytirilgan 7 teng 21 hosil bo'ladi. Ozgina soddalashtirsak, ikkala tarafi 7 bo'ladigan bo'lsa, bizda quyidagi tenglama hosil bo'ladi. Ko'rdinglarmi? Mana shu birinchi tenglamamizni hozir quyidagicha soddalashtirsak bo'ladi. Shunda qaytadan yozadigan bo'lsak, x minus y teng 3 deb yozamiz. Ikkinchi tenglamamizni bo'lsa, o'zini qoldiramiz. X plus y teng 7 deb qoldiramiz. Ko'rdinglarmi? Hozir biz kvadrat tenglamadan oddiy chiziqli tenglamaga o'tdik. Kvadratlarni yo'qotib yubordik. Bu endi buni ishlash ancha oson bo'ladi. Nimaga? Chunki mana ko'rasizlarmi, y ishoralari har xil bo'lgani uchun biz hozir ikkita tenglamalar tenglamalar sistemasini qo'shib yuborsak bo'ladi. Shunda nima hosil bo'ladi? Biz x x ga qo'shadigan bo'lsa 2x hosil bo'ladi. Minus y ga y qo'shadigan bo'lsa 0 hosil bo'ladi. 0 ni yozmaymiz. 3 ga 7 ni qo'shadigan bo'lsa 10 hosil bo'ladi. Ko'rdinglarmi? Ikkala taraf hozir 2 ga bo'lamiz. Shunda x imiz nechi bo'ladi? X teng 5 bo'ladi. Ko'rdinglarmi? Bir pasda mana kvadrat tenglamaga keltirmasdan shunday chiziqli tenglama qilib, uning bir pasda ildizlarini topdik. Mana x teng 5 deganini topdik. Ana endi y topsak bo'ladi. Xohlasak birinchi, xohlasak ikkinchi tenglamaga qo'ysak bo'ladi. Shunda y imiz nechi bo'ladi? Y teng x ga 5 qo'yadigan bo'lsa, y imiz 2 bo'ladi. Demak, javob x teng 5, y bo'lsa 2 ga teng. Endi oxirgi misolimizga qaraymiz. Demak, quyidagi mana masala berilgan. Bu yerda nima qilsak bo'ladi? Bu yerdachi mana x larni hozir hammasini chap tarafda qoldirib, istagan mana birinchi tenglamani oladigan bo'lsa, kelaylik, mana hozir birinchi tenglamani olamiz de. X kvadrat plus y kvadrat plus x plus y teng 68 deymiz de. Hozir bu yerdan x larni faqat chap tarafda qoldirib, y larni o'ng tarafga o'tkazib olib, x y orqali ifoda etsak bo'ladi. To'g'rimi? Keyin mana mana shu qandoq bo'ladi o'shanda bizda x kvadrat plus x teng 68 minus y kvadrat
минус y квадрат, минус y деп жазсак болот да. Кийин мына ошо x квадрат плюс x сонунга мына агар группалап оладыган болсок, мына мамуну жазсак болот. Биз хоолосо агар. Нима деп жазсак болот? Карайлы. Экинчи теңлемени энди жазабыз. Азыр биринчи теңлемеде биз нима хасыл болду? X квадрат плюс x тең шунга тең болду. Экинчи теңлемени жазабыз. X квадрат плюс x деп жазабыз да. Сал орнын алмаштырып жазабыз. Биринчиден кийин үчүнчү катты жазабыз. Минус y квадрат минус y тең 44. Торум. Ана энди көрөсүңөр бизде мына x квадрат плюс x бар. Мына бу тең x квадрат плюс x бар. Демек x квадрат плюс x сонунга мына муну жазсам болот. Экинчи теңлемеге. Келели шунак кылабыз азыр карайлы. Шунда бизде нима хасыл болот? 68 айрылган y квадрат айрылган y торум. Мына биринчи x квадрат плюс x сонунга муну жаздым. Ана энди калган кысмын жазам. Айрылган y квадрат айрылган y тең 44. Десек, мына көрдүңөрбү, бизде оддий квадрат теңлеми хасыл болот шунда. Яны минус 2y квадрат минус 2y 68-ды чап тарапка өткөзүп, 68 чап тарапта калса дей, 44 чап тарапка өткөзүп деген болсо, 68 айрылган 44 хасыл болот. Минус минус эмес, балки плюс 24 хасыл болот, тең 0. Минус 2 бөлүп ара деген болсо, y квадрат плюс y минус 12 тең 0 деген теңлеме хасыл болады. Мына ушундай кылып биз азыр y1, y2 ларды тапсак болады. Кейін y1, y2 ларды мына мен теңлемені орныға қойып, кейін x1 ва x2 ларды тапсак болады. Мына ушундай кылып хисаплесек болады. Мен азыр яна башка жолын өргетемін. Яхшылап агар этибор берәдіген болсак, бұл да қарайлы. Y ларды ишаралары һәр хил. Көрәсезме? qarama qarshisiga farq qiladida. Mana bu yerda plus bo'ladigan bo'lsa, bu yerda minus, bu yerda plus, bu yerda minus. O'shaning uchun biz mana shu ikkita tengsizliklar tenglamalar sistemasini yana qo'shib yuborsak bo'ladi. Xuddi boyidagi qo'shib yuborsak bo'ladi. O'shanda bizda nima hosil bo'ladi? O'shanda bizda yana kvadrat tenglama hosil bo'ladi, lekin biz o'rniga qo'yish usulidan foydalanmagan bo'lamiz. Biz shunchaki qo'shish usulidan foydalangan bo'lamiz. Shunda x kvadratni x kvadratga qo'shadigan bo'lsak, nechi hosil bo'ladi? 2x kvadrat hosil bo'ladi. Y kvadratga minus y kvadrat qo'shsak 0 bo'ladi. 0 yozmasa ham bo'ladi. x qo'shadigan bo'lsa 2x, y ham qisqarib ketadi. Ko'rdinglar? Keyin 68 ga 44 qo'shadigan bo'lsa nechi hosil bo'ladi? Shunda 68 ga 44 qo'shadigan bo'lsak 112 bo'ladi, to'g'rimi? 112 bo'ladi. Shunda mana bizda quyidagi yana kvadrat tenglama hosil bo'ladi. 2x kvadrat plus 2x teng 112. Ikkala taraf 10 2ga bo'lib boradigan bo'lsa va 112 ni chapga o'tkazib yuboradigan bo'lsa x kvadrat plus 2 112 ni 2ga bo'ladigan bo'lsa 56 56 chap tarafga x bo'ladi-ku, to'g'rimi? Chunki 2ga bo'lyapmiz-ku. Ikkala taraf 2ga bo'ldik. Chap tarafda x kvadrat plus x qoldi. 112 ni 2ga bo'ladigan bo'lsak 112 ni 2ga bo'ladigan bo'lsa, adashmasam 56 bo'ladi. 56 chap tarafga minus 56 bo'lib o'tadi. Teng 0. Mana shunday qilib, hozir biz endi x1, x2 larni topamiz-da. Keyin nima qilamiz? x1, x2 ni top bo'lgandan keyin istagan birinchi yoki ikkinchi tenglamaga qo'yib, mana shu y1 va y2 larni topsak bo'ladi. Tushunarliga, demak, mana shunday qilib biz kvadrat tenglamali eng sodda tenglamalar sistemasini ishlaymiz. Mana bu xolasi y o'rnida x yozishimiz mumkin, x y bilan almashtirib yozishimiz mumkin. Xohlasak, ko'rib turganimizdek, qo'shish usulidan foydalanib, darhol kvadrat tenglama ko'rinishida yozib, keyin ildizlarini topsak bo'ladi. Bu o'zimizga havola. Qaysi usul sizga qulay bo'lsa, o'sha usuldan foydalansangiz bo'ladi. Hozir bundan keyin yana bitta misolimiz bor ekan, demak bu oxirgi misolimiz. Qaranglar, bu yerda hozir ikkita tenglamalar berilganda, mana shu sistemani hozir bir-biriga qo'shamiz. To'g'rimi? Agar qo'shadigan bo'lsa, hech narsa qisqarmaydi. O'shaning uchun nima qilishimiz kerak? O'shaning uchun biz bu yerda y x orqali ifodalab olishimiz kerak yoki aksincha x y x orqali. Demak, biz nima qilamiz? Kelinglar, birinchi tenglamaga qaraymiz-da. Birinchi tenglamada endi biz y x orqali ifoda etamiz. Ya'ni y larni chap tarafda qoldiramiz-da, x larni hammasini o'ng tarafga o'tkazib yuboramiz. Shunda bizda 10 minus x kvadrat bo'ladi. Ikkala tarafga agar x bo'lib boradigan bo'lsa, bizga nima hosil bo'ladi? Y teng 10 minus x kvadrat taqsim x degan mana shunaqa ifoda hosil bo'ladi. Ana endi mana mana shu algebraik ifodani olamiz-da, ikkinchi tenglamaga borib, ikkinchi tenglamalar sistemasiga borib, qayta y ni ko'radigan bo'lsak, mana shu 10 minus x kvadrat taqsim x yozib chiqamiz. Tushunarliga, demak, mana birinchisi y kvadrat ekan. Y kvadratni o'rniga biz 10 minus x kvadrat taqsim x deb yozamiz.
qo'shilgan x ko'paytirilgan, yana xuddi boyagi narsa yozamiz, 10 minus x kvadrat taqsim x deb yozamiz, bu teng 15 ga teng ekan. Demak, nima qilamiz? Hozir kvadratga oshiramiz, suratini ham maxrajini ham kvadratga oshiradigan bo'lsak, suratda 10 minus x kvadratni kvadrat hosil bo'ladi, maxrajida bo'lsa x kvadrat hosil bo'ladi. Demak, keyingisi x lar qisqarib ketadi, plus 10 minus x kvadratni o'zi qoldi. 15 chap tarafga o'tkazadigan bo'lsak, minus 15 bo'lib o'tadi, teng 0. Ayni suratda hozir kvadratlarni ochib o'ra, qavslarni ochib o'radigan bo'lsak, 10 ning kvadrati bu 100 bo'ladi. 100 ayrilgan 20x kvadrat plus x to'r hosil bo'ldi, to'g'rimi? Maxrajida x kvadratni hozir o'zini qoldirib turamiz. Ayrilgan x kvadrat deymiz, sal o'rnini almashtiramiz. 10 dan minus 15 ayriladigan bo'lsak, minus 5 hosil bo'ladi, teng 0. Ana endi ikkala tarafi maxrajida x kvadratni yo'qotib yuborishi, ikkala tarafi x kvadratga ko'paytirsa bo'ladi, to'g'rimi? X kvadratga ko'paytiradigan bo'lsak, bizga nima hosil bo'ladi, qaraylik. Demak, birinchi kasrimizda x kvadrat bilan x qisqarib ketadi. Birinchi kasrimizda faqat surat qoladi o'shanda. 20x kvadrat plus x to'r hosil bo'ladi. X kvadrat bilan minus x kvadratni ko'paytiradigan bo'lsak, minus x to'r hosil bo'ladi. X kvadratga minus 5 ko'paytiradigan bo'lsak, minus 5x kvadrat hosil bo'ldi. O'ng tarafda bo'lsa 0. Demak, x to'r bilan minus x to'rni qisqartirib yuborsak bo'ladi. Shunda bizga nima hosil bo'ladi? Qaraylik. Minus 25x kvadrat plus 100 teng 0 bo'ldi, to'g'rimi? Teng 0 bo'ldi. Demak, 100 ni o'ng tarafga minus 100 deb o'tkazib yuboradigan bo'lsak, plus 100 ni o'ng tarafga minus 100 deb o'tkazib yuboramiz. Ana endi ikkala tarafni minus 25 ga bo'lamiz. Minus 25 ga bo'ladigan bo'lsak, bizda x kvadrat teng 4 degan ifoda hosil bo'ladi. Demak, x 1 imiz nechaga teng? X 1 imiz 2 ga teng. X 2 imiz bo'lsa, minus 2 ga teng. Ana endi x 1 ni borib, mana bu formulaga qo'yadigan bo'lsak, bizda y 1 hosil bo'ladi. X 2 ni borib, agar x 2 ni qo'yadigan bo'lsak, unda y 2 hosil bo'ladi. Uni tez hisoblasak bo'ladi. Agar 2 ni qo'yadigan bo'lsak, nima hosil bo'ladi? Y 1 imiz 10 ayrilgan 4 taqsim 2 bo'ladi, to'g'rimi? Bu nechaga teng? 3 ga teng. Agar minus 2 ni beradigan bo'lsak, minus 2 ni beradigan bo'lsak, unda ham suratida 10 minus 4 bo'ladi, maxrajida bo'lsa minus 2 hosil bo'ladi. Shunda nechaga teng bo'ladi? Minus 3 ga teng bo'ladi. Demak, javoblarimiz x 1 x 1 2 ga teng bo'lganda y 1 imiz 3 ga teng, x 2 imiz minus 2 ga teng bo'lganda y 2 imiz minus 3 ga teng. Mana mana shu ushbu tegirmon sistemasining javobi hisoblanadi. Tushunarliga, ana endi darsimiz tugadi. O'ylaymanki, ancha yordam berdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyin darsda ko'rishguncha xayr.